Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhuning hadisi. U kishi aytadi: Sa'altu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam an sunnatihi. Men Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan u kishining sunnat haqida so'radim. Bas shunda Rasululloh dedilar: Al-ma'rifatu ra'su mali. Ma'rifat mening sarmoyam. Val aqlu aslu dini. Aql dinimning asli. Val hubbu asasi. Muhabbat asosim. Va shavqu markabi. Shavq ulovim. Va zikrullohi anisi. Allohning zikri mening anisim, ya'ni meni tasalliyim. Va thiqatu kanzi. Ishonch mening xazinam. Val huznu rafiqi. G'am yo'ldoshim. Val ilmu silahi. Ilm.